Tushunmaysan. Sen menga seni gapirsan, sen ham menga seni Yo'q, man senga gapirsan. tushuntirib gapiryapman. Sen nima tushunyapsan? Men nima tushundim? Sen gapirayotgan gapingni. Hazillashyapti, hazillashyapti. Dami, to'xta. Hazillashyapti Dilshod. Men senga nima dedim? Sen menga nima deyapsan? Tushunmadim man senga. Men nima dedim? Yo, sen nima demoqchisan? Men hech kim, biroq sen nima deding Sen menga? nima deb davoli gapiryapsan? Qachon dedi hozir gap? Hozir gapiryapsan deb davoli. Nima deb gapirdim? Gapiryapsan deb davoli. Yo'q, aytgin menga nima deb Man gapirdim? nima sen aytyapsan? Sen Yo'q, gapir. to'xtab tur. Men senga aytgin. Man Sen senga biroz bir-biringga deb gapirding. Bir gapir, aytsa Sen hozir gap aytyapsan. berishing kerak. Hozir sen aytyapsan, mani bitta o'zim, undaqa, unaqa, falon, bispadon deb gapiryapsan. Bitta o'zim, o'yla xudo. Ha. Shunaqa qilib gapiraman. Ha, nima gapirasan? Gapiraman. Ichgandan keyin. Ichmasdan bundan Ichmasdan gapiraman. gapirmaysan, to'g'rimi? Ichmasdan bundan gapiraman. Yo'q, ichmasdan gapirma. Ichmasdan bundan. Yo'q, sen Hoppa gapirishdi bormi? Tushundingmi? tushunmadim. Hoppa ichmasdan bundan gapirishdi. Kimga? Hoppa ichmasdan bundan gapirishdi. Kimga aytyapsan? Hammaga. Ichmasdan gapir. Manga aytyapsan. Hammaga. Tushunmayapman senga. Hammaga. Tushundingmi? Dilshod deyapman hozir. Nima deyapsan? Hazillashyapti. Tushunmadim man senga. Hazil qilyapti. Men nima deyapman? Dilshod Qo'l hazil yotsam yo'qmi? qilyapti. Yo'q, tursa, Dilshod hazil qilyapti. yotsam yo'qmi? Dilshod nima dedim? hazillashyapti. Sen yotsam yo'qmi deyapman senga. Dilshod hazillashyapti. Yo, sen yotsam yo'qmi deyapman. Sen yotdingmi? Ha? Sen yotdingmi? Ha, yotadi, birga Yo, yotadi. yotsam yo'qmi? Uxlaysam Birga yo'qmi? yotadi, yotadi bu. Birga yotamizmi? Ha, birga yotamiz deyapti. Yotsam? Ha. Yo'q, uxla. Erta gaplashamiz. Davr, uxla. Erta gaplashamiz. Qolgan gapni ertaga gaplashamiz. Bo'ldi. Bo'ldi, davr. Ikkovlang ham uxlanglar, erta gaplashamiz. Bo'ldi, uxlanglar, erta gaplashamiz. Bo'ldi. Sport qilmang. Shoxida yuribsan. Kuchuklarga o'xshab bosh qilmanglar. O'ziyam jinni. Maktabiy borga jinni odam borga aytadi-ku. Jinni dedi, qoch mast keldi dedi. Jinni borku, jinni borku, jinni odam borku, mastni ko'rsa qochar ekanda. Действительно borku, yolg'ondan borku, man ko'chamni baloni biladi u. Borku yolg'ondan qilyapti, basa qani nima deydi bular deydi. Sen borku, hamma baloni bilib o'tiribsan. Ba'zi sen yolg'oningga o'zingga mast ko'rib, man nima qildim? Man o'lyapman. Manga kiyiming yechma. Bunday qilyapsan, bunday qilyapsan deb. Hamma narsani biladi. Aytmaydi, shunaqa qildimmi? Hamma baloni biladi. Yo'q, shunaqa qildim. Shunaqa qildim aytdim. Yo'q, sen hech narsani damni ol, uxla. Man uxlamayman. Uxla, uxlamayman mana shu. Uxlaysanmi? Uxla. Biroq.